asırlar davomida ikkita qudratli klan, Templiyerlar va assassinlar o'rtasidagi qonli urushlar davom etib kelmoqda. O'z sharafi va manfaatlarini himoya qilish maqsadida ular har qanday shafqatsiz ishlarni amalga oshirmoqdalar. Qonga qon, jonga jon. Bu jangda hech kim g'olib ham, mag'lub ham bo'lmaydi. Ammo uni to'xtatishning aslo iloji yo'q. Urush muqaddam. Gamerlar orasida Assassin's Creed haqida eshitmagan odamni topish juda ham qiyin bo'lsa kerak. 14 yil davomida franshiza muvaffaqiyat va turli omadsizliklarni boshdan kechirgan. Misli ko'rilmagan revolyutsion o'yindan boshlab to insoniyat tarixidagi eng rasvo filmgacha. Hozir hammasiga oydinlik kiritamiz. Sirli xanjarni tayyorlang. Kapyushonni kiying. Biz boshladik. Kanadaning Ubisoft Montreal studiyasi 2000-yillarning boshida Disney franshizalariga asoslangan o'yinlar ustida ish olib borardi. 2001-yil Donald Duck Going Quakers relizidan keyin dizayner Patrice Dizelle jiddiyroq o'yin chiqarish haqida o'ylab qoladi va Prince of Persia'ni yangi ko'rinishda ishlab chiqarishga ahd qildi. Buning uchun Prince of Persia'ning muallifi Jordan Mackner chaqiriladi va unga parkur qilayotgan prince kadrlari ko'rsatiladi. Macknerga bu g'oya yoqadi va yangi seriya ustida ishlashga rozilik bildiradi. O'yinga The Sands of Time, ya'ni soat qumlari nomi beriladi va studiyaning o'sha davrdagi eng muvaffaqiyatli loyihasiga aylanadi. Bu holat parkurchi shahzodaning yangi sarguzashtlarni uzoq kuttirmasdan chiqarish kerakligi haqida signal edi. Dizele O'rta Osiyo tarixini chuqurroq o'rganishga kirishadi va Xashashin ordeniga qiziqib qoladi. Xashashinlar haqida har xil afsonalar yuradi. Masalan, ular diniy fanatizmga berilgan maxfiy tarkib jangchilari hisoblanib, asosan kutilmaganda qo'qsdan hujum qiladigan josuslardan tashkil topgan. Noto'g'ri diniy ta'limot berilgani uchun Xashashinlar boshqalarga qaraganda vahshiyroq, sovuqqonroq va yovuzroq bo'lishgan. Bu gaplar rostmi yolg'onmi bilmadim, lekin ko'p joylarda bu ma'lumotni keltirib o'tilgan. Aynan shu jangchilardan nomlanib assassin obrazlari ishlab chiqiladi. Avvaliga o'yin Prince of Persia Assassin deb nomlanishi kerak edi, lekin 2006-yilgi GDC ko'rgazmasida o'yinni Assassin's Creed deb e'lon qilishadi va shu tariqa biz bilgan franshiza paydo bo'ladi. Umumiy sujet haqida gapirishdan oldin qisqacha disclaimer. Bu o'yin yevropaliklar tomonidan ishlangan va ulardagi diniy tushuncha bilan bizadagi ta'limotlar orasida juda katta farq bor. Shuning uchun ham hozirga aytmoqchi bo'layotgan gaplarimni to'g'ri tushunasizlar. Men shuningki o'yinni sujetini aytmoqchiman. Hech kimni diniy qarashlari yoki tushunchalari bilan bahslash niyatim yo'q. Uzoq o'tmishda insonlardan avval yuqori sivilizatsiya vakillari yerda hukmronlik qilishgan. Kuchsizlashib borayotganlarini sezib, o'zlariga o'xshash mavjudotlarni yaratishadi. Ammo bu mavjudotlar ancha kuchsiz va oddiyroq edi. Yuqori sivilizatsiya vakili oddiy ayolni sevib qoladi va ulardan qiz farzand dunyoga keladi. U qiz yana o'ziga o'xshagan yigit bilan birlashib, katta bollarga qarshi qo'zg'alon ko'tarishadi. Qonli janglardan keyin ular maxsus artefaktni olib, qochib ketishga muvaffaq bo'lishadi. Quyoshdagi dahshatli portlash tufayli esa yerdagi deyarli hamma tirik jon qirilib ketadi. Omon qolgan insonlar yangi davr boshlashadi. O'g'irlangan artefakt o'ziga xos kuchga ega edi. Ya'ni u shar orqali insonlarning ongini boshqarish mumkin. Ammo bu hammaga ham ta'sir qilavermaydi. Masalan, odam va yuqori sivilizatsiya vakillarining birlashuvidan dunyoga kelgan insonlarni bu artefaktlar orqali boshqarib bo'lmas edi. Ular kuchli gen egalari bo'lishgan. Keyinchalik aynan mana shu imkoniyatlardan foydalanib ko'pchilik insonlar, ya'ni qadimiy sivilizatsiya davomchilari shu qurilmalar orqali aql bovar qilmas ishlar namal
amalga oshirishadi. Bu narsani tushunmaydigan oddiy odamlar uchun esa bu qiliqlar xuddi sehrgarlikdek ko'rinar edi. Shar ko'rinishidagi artefaktdan ko'pchilik mashhur insonlar o'z maqsadlari yo'lida foydalanishgan. Napoleon Bonaparte, Elizaveta I, Nikola Tesla, Henry Ford, Mahatma Gandhi, George Washington, Franklin Roosevelt, John Kennedy va hokazo. Aynan shu qurilma orqali Tesla tok bilan qiyin eksperimentlarni olib borgan. Ford o'z xodimlarini boshqarib, mashinalar ishlab chiqargan. Napoleon esa omadli yurishlarni amalga oshirgan va aynan mana shu buyumni qo'liga kiritish uchun Gandhi va Kennedyni o'ldirishgan. Dumaloq artefaktlardan tashqari tayoq va qilich ko'rinishidagi qurollar ham bor edi. Afsonalarga qaraganda bunday qilichlardan Chingizxon va uning avlodlari, Jeanne d'Arc va ko'plab hukmdorlar foydalanishgan. Eng mashhur qilich esa afsonaviy qirol Arturga tegishli Excalibur bo'lgan. Bu qurollar ham insonlar ongiga ta'sir qilishdan tashqari dushmanni qidirib topish va boshqa artefaktlar ta'siridan himoyalanish funksiyalariga ega bo'lgan. Yuqorida keltirilgan qurollarni qo'lga kiritish uchun turli davrlarda har xil orden va tashkilotlar tuzildi. Shu mojarolar orasida Aleksandr Makedonskiy, Yuliy Sezar, Kleopatra kabi hukmdorlar qurbon bo'lishadi. 12-chi asrga kelib esa rasmiy ordenlar tuzildi. Artefaktlarni qo'lga kiritib dunyoni boshqarishni maqsad qilgan Templierlar va ularga qarshilik ko'rsatish uchun tuzilgan assassinlar. Templierlar rasman Quddus shahrining himoyasi uchun xizmat qilishadi. 1139-yil Papa Innokentiy II orden vakillariga siyosiy erkinlik berib, ularni soliqlardan ozod qiladi. Shu orada, ya'ni 1090-yil Hasan ibn Sabbah ismli inson Alamut qal'asini qo'lga oladi. Nazaritlar davlatini tuzib, u yerda shariat qoidalarini o'rniga o'z qoidalarini joriy qiladi. Saljuqiylar davlati vaziri Nizom al-Mulk bilan bo'lgan mojaroda Sabbah uni o'ldirishga va'da beradi. Mazkur maqsadni amalga oshirish uchun bu Tohir Arroniy ismli yigit o'z jonini fido qiladi. Vazirning o'limi o'sha paytdagi islom olamida haqiqiy shov-shuv ko'taradi. Shunda Hasan ibn Sabbah fidoi maxsus josuslardan tashkil topgan orden tuzishga ahd qildi va bu assassinlar edi. Arab dunyosida ularni xashashin, xashoshin yoki fidoi deb atashgan. Chetdan qaraganda bu ordenlar diniy tashkilotdek ko'rinadi. Templierlar asosan xristianlardan, assassinlar esa musulmonlardan tashkil topgan. Ammo aslida unday emas. Ikkala guruh ham dinni o'z maqsadlari yo'lida niqob qilishgan. Ularning eng katta to'qnashuvi salb yurishlari davrida bo'lgan. Rasman Quddus shahriga egalik qilish uchun olib borilgan kurashlarning asl maqsadi o'sha kuchli artefaktlarni qo'lga kiritish. Nimaga men bu ma'lumotlarga ko'proq e'tibor qaratganim asosiy sababi shundaki, bu haqida bilmasdan turib o'yinni o'ynash yoki uni jab olmaganda o'rganish biroz noo'rin. Shaxsan men bu haqida hech narsani bilmas edim. Umuman prosta men uchun assassin bu o'sha mamutidan xanjar chiqadigan parkurchik mujik deb o'ylardim va buni syujetini tushunishni boshlaganimdan keyin o'yin men uchun ancha qiziqarliroq tuyulishni boshladi. O'zi bu assassinlarning obrazi, ular haqidagi afsona va Templier, Tuda-Suda temalar shu darajada mashhur bo'lib ketganidan ko'plab filmlar, serial, multfilm, o'yin shunga o'xshash har xil ijod namunalarida atsilka, parodiya yoki ammash qilingan, ya'ni uni tipa o'xshatib ko'rsatib chiqilgan. Shuning uchun ham ja o'yinni fanati bo'lmasangiz ham bilib qo'yish zarar qilmaydi deb o'ylayman. Desmond Miles ismli oddiy barman Abstergo kompaniyasi tomonidan o'g'irlanib ketiladi. Chunki uning ajdodlari orasida assassin bor. Abstergoda esa animus qurilmasi orqali insonning genetik xotirasiga kirib, kerakli ma'lumotlarni 3 o'lchamda ko'rsatib beriladi. Bizga 12-chi asrda yashagan afsonaviy Al-Tayr ibn La'ahad hayotini o'rganish vazifasi beriladi. U qanaqadir sirli artefaktni berkitgan va biz uni topishimiz kerak. Xo'jayin al-Muallim bergan topshiriqlarga ko'ra yomon amakilarni o'ldirish kerak bo'ladi. Chunki ularni hammasi Templierlar. Bu ishlar Damashq, Akra va Quddus shaharlarida sodir bo'ladi. Qisqa qilib aytganda shunaqa, lekin shaxsan men birinchi marta o'ynab ko'rganimda yengil shok holatiga tushgan edim. Vau, parkur! Vau, tepadan sakrash! Ugh, ti, somonni ichiga kirib ketdi. Skameykaga o'tirib bekim oldi. Vau, qo'lidan xanjar chiqarkan. Tolpani ichiga bekim oldim. Odamlar orasidan yengillik bilan o'tib ketish, berkitib pichoq tiqish, qo'l jangi kabi yangiliklar o'z davri uchun haqiqiy innovatsiya bo'lgan. Bir haftadan o'zida 900 ming nusxada sotilgan o'yin Metacritic'da 704 ballni qo'lga kiritdi. Bu zudlik bilan o'yinni davomini chiqarish kerak degani edi.
Endi biz seriyozning mujik Altair uchun emas, yosh, qonqaynoq, shuhlikka berilgan va qizlarga suyagi yo'q italiyalik yigit Ezio Auditore uchun o'ynaymiz. Sujet bo'yicha auditoriya oilasidagi erkaklarni qatl qilishadi. Bunga sabab ularda Florensiyada hukmronlik qilayotgan Medici oilasiga qarshi maxfiy ma'lumotlar bor. Endi Ezio o'z oilasi uchun qasos olishi kerak. Bu ishda unga amakisi Mario, uning asosiy do'stlari va Leonardo da Vinci yordam berishadi. O'yin davomida bosh qahramon oddiy sho'x yigitchadan haqiqiy professional assassinga aylanib boradi. Birinchi qismga nisbatan o'zgarishlar juda ko'p. Soqqali masalalar yuqori darajaga chiqdi. Endi siz pul ishlab topishingiz, o'g'irlashingiz, kerakli anjomni sotib olishingiz, kiyimingizni rangini o'zgartirishingiz yoki shunchaki odamlarni ustidan sochib dushmanni chalg'itishingiz mumkin. Leonardo da Vinci sizga qiziqarli anjomlar yasab beradi. Pistolet yoki uchish uchun moslashgan qanotli apparat. Undan tashqari Ezio suzishni biladi va ikkita yashirin xanjari bor. Florensiya va Venetsiya shaharlari juda chiroyli ishlangan, jang sahnalari yaxshilangan, parkur funksiyasi boyitilgan. Shaxsan o'zim bu o'yinni mazza qilib o'ynaganman, ayniqsa undagi musiqa. Bilmadim, millionta joyda shu musiqa ishlatilgan bo'lsa kerak. Rostakasim hayotda yashaydigan personajlar, ularning muammolari, qo'rquv, hayajon va ulardagi qiziqishlarni biz ekran ortidan yaxshigina his qilib turardik. Xullas o'yin chotki, bir haftada 1 million 600 mingta sotilgan va Metacritic'da 704 balni qo'lga kiritgan. Ezio Auditore. Brave of you to stand alone against me, but also quite foolish. Assassin. Brotherhood 803 balni qo'lga kiritgan va yaxshi sotilgan, lekin tan olish kerak, o'yin shunchaki proxodnyak bo'lgan. Ya'ni franshiza уже mashhur bo'lishga ulgurdi, fanatlar по-любому sotib olishadi, по-любому odamlarga yoqadi. Ezio'ning sarguzashtlarini davom ettirib, birinchi marta multiplayer rejimini qo'shishgan. Sizlarga qanaqa bilmadim-u, lekin men uchun bu o'yin javniqa esda qolarli bo'lmagan. Lekin keyingi qismi. Revelations. Treylerni o'zi meni tomonga ketkizgan edi. Esimda, akamni kompyuterdan o'zimni 5130 telefonimga o'tkazib olib, hammaga ko'rsatib yurardim. Qaranglar, Ezio qarib qopti. Vau, Ezio bilan Altair bitta joyda. Atmosfera dahshat. Nu xullas tushundinglar. Steady burst of snow is burning my hands. I'm frozen to the bones. Yosh bolalik qilib, hatto o'yinni o'zida ham shunaqa grafika bo'ladi deb o'ylaganman. Ustunovka qilib o'ynab ko'rganimdan keyin biroz xafa bo'ldim. Lekin javniqi ko'nib qolib ketgani yo'q. O'yinni eng zo'ri deb bo'lmaydi-yu, lekin unda hamma narsa joyida. Sujet Vo, qarib qo'ygan Ezio Altair yashagan shaharga borib, yo'qotilgan kutubxonani topishi kerak bo'ladi. Grafika, uyam vo, oldingilarga qaraganda ancha yaxshi. Jang sahnalari va boshqaruv prem shedevr. Yerdan qum olib sepsiz bo'ladi, tashqaridagi elementlar yordamida jang qilishingiz va dushmanni chalg'itishingiz mumkin. Har xil tryuk va jang kombinatsiyalari yanada yaxshilangan. Ayniqsa ilgakli xanjar juda yaxshi yangilik edi. U orqali jang qilish ham, parkur jarayoni ham va shahar ichida harakatlanish imkoniyati ham ancha yaxshilangan. Ayniqsa tros orqali shahar ustidan harakatlanish prosta fantastika. Eh, bolaligim. Qani endi odamlar qaytib kelsa. Ko'pchilik esida bo'lsa kerak, bu o'yinlarni avvallari biz disklarda sotib olib o'ynardik. Aynan o'sha disk korobkasining obloshkasida Altair yoki Ezio rasmi bo'lardi va biz uchun bu haqiqiy eksponat deb hisoblangan va
uyumuzdagi shkofi bir chekkasida turardi. Hozir bo'lsa hech qanaqa disk sotib olish kerak yo'q va hatto ko'pchilik kompyuterlarda umuman diskovod sloti ham yo'q. Asosan internetdan sotib olamiz. Va shu joyda ko'pchilikda savol tug'iladi. Qanaqa qilib sotib olsak bo'ladi deb. Va men sizga javob beraman. Bu Ipak yo'li virtual visa kartalari orqali amalga oshiriladi. Har doimgidek istalgan onlayn xaridingizni hech qanaqa foiz va komissiyasiz, oson va xavfsiz yo'l bilan amalga oshira olasiz. Albatta, hamma ma'lumotlarni berishim uchun 1 soat ham kamlik qiladi, shuning uchun video ostidagi ko'k silkaga bosing, ma'lumotlar bilan tanishing va ilovani o'zingizga yuklab oling. Bu kartani ishlatganingizdan keyin hali menga rahmat aytasiz. Bosing. Shaxsan men Revelationsni butun yozgi kanikul davomida o'ynaganman. Konstantinopol, ya'ni hozirgi Istanbul har doimgidek chiroyli va qiziqarli ishlangan. Boy aytganimdek, atmosfera haqiqatdan ham unutilmas. Uni o'ynab ko'rmaguningizcha tushunishingiz qiyin. Etso qari bo'lishiga qaramasdan o'z formasini saqlab qolgan. Ammo hammasi biz o'ylaganimizdek tekis emas. Gap shundaki, Ubisoft xuddi Electronic Arts'ga o'xshab har yili o'yin chiqarishga va'da bergan va bu holat mahsulot sifatiga ta'sir ko'rsatmay qolmagan. Masalan, sujet voqealarini yarmidan ko'pi kesib tashalgan. Bu narsani biz bilmaganimiz uchun hech qanaqa kamchiligini sezmaganmiz. Lekin Da Vinci bilan bo'lish kerak bo'lgan voqealar, Masyaf shahrigacha yetib olishdagi sarguzasht va o'zi umuman 10 yillik xronologiya prosta tak chopib tashalgan. Bug'lar ham bor edi. Orada siz o'zidan o'zi teksturaning ichiga tiqilib qolishingiz mumkin. O'ldirgan odamingiz esa prosta pollattaga aylanib qoladi. Undan tashqari noto'g'ri ishlaydigan soyalar, personajlar bir-birini orasidan o'tib ketishi va yana bir qancha logikaga to'g'ri kelmaydigan holatlar. Xullas, kompaniyaning ochko'zligi asta-sekinlik bilan franshizani tuballik sari torta boshladi. Bu holat keyingi seriyalarda yaqqol ko'ringan edi. To'g'ri, bu o'yinni hamma har xil qabul qiladi. Kimlar uchundir shedevr bo'lsa, kimlar uchundir ortiqcha maqtab yuborilgan shunchaki proxodnyak. Lekin men uchun Assassin's Creed har doim butun umr afsonaviy o'yin sifatida xotiramda saqlanib qoladi. Keyingi seriyalar haqida gapirish uchun kamida yana shuncha vaqt kerak bo'ladi va xronometrajni cho'zib tashlamaslik uchun shu joyda to'xtatishga qaror qildim. Chunki aynan shu o'yinga kelib afsonaviy Altair va Ezio'ning sujet voqealari yakunlanadi. Undan keyin uyog'iga yangi qahramonlar, yangi grafika, lokatsiya, filosofiya va albatta bo'yin ustida olib borgan yangi studiyalar. Shu kungacha har xil konsollar uchun mo'ljallangan 20 dan ortiq o'yinlar va bitta to'liq film ishlangan. Va shaxsan men uchun bu film insoniyat tarixidagi eng rasvo film hisoblanadi. Axat qayumi kinolarichi deb so'rashingiz mumkin, lekin jiddiy gaplashadigan bo'lsak, mazkur kinoni, ya'ni Assassin's Creed'ni yaxshi ishlash uchun hamma sharoit bor edi. 10 yil davomida rivojlanib, pishib, odamlarni o'ziga o'rgatib kelgan setting, ya'ni o'sha voqea afsonali, undan tashqari katta byudjet va butun boshli Gollywood kino studiyasi bu filmi muvaffaqiyatiga foyda bermadi. Bu kinoga prosta o'tirib qo'yishgan. Bunaqangi franshizani havoga sovurish men uchun shaxsan bu katta jinoyat. Birinchi treylerni ko'rganim o'zida hafsalam pir bo'lgan edi. Hech qanaqa bir secretness deydi, ruschalab aytganda qanaqadir bir maxfiylik, qiziqtirish, intriga degan narsalar yo'q va nimagadir hech kimga qizig'i bo'lmagan ispan inkvizitsiyasi haqida. Buyuk salib yurishlari bor edi, Rim bor edi, millionlab setting bor edi, lekin nimagadir ispanskaya inkvizitsiya tanlangan va bu juda ham zerikarli mavzu. Javob beraman, kinoni ishlagan rejissor umrida bir marta ham assassin o'ynamagan. Hozircha shu joyda to'xtatishga qaror qilaman, chunki 1 soatlik video qilish niyatim yo'q. Agar sizlarga o'yinni davomi va u haqidagi mani fikrim, mani obzorim qiziq bo'lsa, kommentda yozinglar. U o'zingiz uchun like bosib qo'yinglar. Shunga qarab men keyingi qismini chiqarish kerakmi, kerak emasmi o'ylab ko'raman. Sizlar bilan Kunduzi va Kiber o'z loyihasi bo'ldi. Har doimgidek sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling.